Assalomu alaykum, hurmatli Bog'ot Avtocenter kuzatuvchilari. Bugun 23 mart 2025-yil. Surxondaryodan, Termizdan yana jo'ram tug'ilgan kunimi deb bahona topib, mashina olib ketib qoldi yana. 2025 yil, 3 kun, 4 kun bo'ldi. 4 kunlik mashin. Salonda 155 million 300, biza naqd pula 155 million 500 a Surxondaryodan jo'ram, hamisha birga ishlashib yurgan Sherzodbek jo'rama satdik. Shitir naqd pula satdik. Tabriklayman. Rahmat. Barakasini bersin. Puldan Rahmat. baraka topinglar. Bog'ot Avtosentrga omad tilaymiz. Yine hech yerda yo'q narx. Bozordan o'zingiz ko'rdingiz, Yo'q, 158, 160 aytib o'tiribdilar. Bo'ladigani. Ishlarini ham ko'rsatma. 2025 Cobalt Midnight, bu style emas, sho'llardan ham e'tibor etasizlar. 94 km yurib turibdi. Naqd pula 155 million 500 ga berdik. Yana bir narsani aytib o'tamiz. Matiz mashinani talavon bo'ldilar. Matizga talavon deb aytamiz, lekin boshqa mashinalarni savdolashgan vaqti aytadilar, kerakmidi deydi, ana qaytib beramiz. 500 ming so'm, 1 million so'm qaytib beramiz. Bo'lmasa давно o'ynaladi Matiz. Sotiladigan mashinalarimiz bo'lsa, bemalol like kelaverasizlar. Like bosib, kommentariyada kamchiliklarimiz bo'lsa, qoldiraverasizlar. Rahmat, sog' bo'lasizlar.